افغانستان اوزبیک تلی اساساً عرب الفباسی اساسی دا ایش کرده لیکن عرب الفباسی اوزبیک تلده که برچه اونلرن ایفاده سو چون امکانیت برمیده شونین چون بس اکتا بره ای تاوشو چون بریم او تاوشو چون ینگی بلگیلرن قبول کلدیک بون ارسه افغانستان بلملر اکادیمیسی تماندن تصدیق لنگن رخصت برلگن حاضر که کنده هم مکتبلرده هم بلم یورتلرده شو یعنی املا اساسی ده ایشال بارلده بو نرسه اوزبیچه متنلر نوکشته خواه ممتاز متنلر بلسن خواه آزرگ کن متنلر بلسن بلرنه آسانلشترگن سادلشترگن Endi mana so'zlikda taxminan 15 mingtacha so'z bor, shundaymi? Bu so'zlar nima asosida tanlab olingan? Chunki so'zlik yaratish uchun u so'zlarni tanlash uchun bilasiz, badiiy adabiyotlarga asoslanadi. Afg'onistonda yetarli o'zbek tilida badiiy adabiyot bo'lmagani uchun biz tayyor O'zbekistondagi o'sha 2 jildlik o'zbek tilining izohli lug'atiga asoslanganmiz. Lekin hammasini ham biz olmaganmiz u yerda. Afg'onistonda oddiy masalan maktab o'quvchisimi yo universitet talabasimi ular matn o'qiyotganda biror bir qiyinchilikka duch kelsa, mana shu bizning tuzgan so'zlik javob bersin deb shuni nazarda tutganmiz. Hajmi biroz kamayganini yana bitta sababi shuki biz fe'llarning faqat aniq nisbatini olganmiz, qolgan nisbatlarni olmaganmiz. Masalan, majhul nisbat yoki birgalik nisbati bo'ladi, orttirma nisbat bular. Ba'zi bir fe'llar nisbatdan tashqari mustaqil ma'noga ega bo'lgan bo'lsa olganmiz, lekin nisbatlarni olmaganmiz. Shu uchun ham biroz bizning so'zligimizni nimasi hajmi kichik bo'lgan. Lekin bu ma'noda emas biz o'zbek tilining izoh lug'atini to'g'ridan-to'g'ri biz uni ko'chirmaganmiz, unga asoslaganmiz, ta'rifini soddalashtirganmiz. Biroz misollarda O'zbekistonda kevosha chiqqan nimada so'zlikda misollar uzun ko'p misollar berilgan. Biz misol berishda ko'proq xalq maqollariga nima qilib suyanganmiz. Chunki xalq quloqi eshitgan o'sha matnlar bilan biz misol keltirganmiz. Mana ba'zi so'zlar do'st yoki go'sht kabi so'zlar arab imlosida, ya'ni so'zlikda u bilan berilgan. Ya'ni aslida o bilan yoziladigan, o bilan talaffuz qilinadigan ba'zi so'zlar. Bunga nima sabab bo'lgan? Tilimizdagi o'sha so'z boyliklari o'zbekcha turkiy so'zlar bor, keyin o'zlashgan so'zlar bor. Asosan bilamiz, o'zbek tiliga o'zlashgan so'zlar arab tilidan bo'lgan, fors tilidan bo'lgan va avropa tillaridan bo'lgan. Shuning uchun biz o'zbekcha so'zlarda mutlaq o'sha talaffuz asosida yoki o'sha fonetik yozuvni nazarda tutib biz shaklni o'sha shaklda yozganmiz. Ba'zi do'stlar, ba'zi Afg'onistonda ba'zi bir olimlar o'sha paytda bunga nima qilgan, qarshi chiqqan. Biz faqat o'zbekcha so'zlarni shu yangi imlo bilan yozamiz, qolganini barchasini qanday o'sha tilda, manba tilida qaysi shaklda bo'lsa, o'sha shakl qoldiramiz degan. Lekin men keyinchalik bu narsani men qabul qilmadim, to'g'risi yozayotgan asarlarimda fors tilidan kirgan yo arab tilidan kirgan so'zlar agar shu tovushlar e, o tovushlari agar harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, uni biz o'sha qabul qilgan o'sha yangi imlo asosida yozdik. Lekin bu i'rob deymiz, o'sha harakatlar bor, fatha, kasra, zammalar bor. Agar u shaklda bo'lgan bo'lsa, uni o'sha shaklda, o'sha manba shaklida arabchami, forschami o'sha shaklda qoldirdik. Buni sababi tabiiyki, biz maktab tili fors tili bo'lgani uchun o'zbek bolasi, maktab bolasi ertaga qiynalmasin. Chunki o'zbek tilida yozsa, harflar bilan ifoda bo'lgan bo'lsa birta tovush, maktabda fors tilida o'qiyotganda harakatlar bilan o'sha i'rob bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, bu bir taraddud, ikkilanish tug'iladi. Shuning uchun ham biz uni o'sha manba shaklida berganmiz. Lekin hozir aytdim-ku, o'sha agar harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa,
arab tilidan xo'p fors tilidan kirgan so'zlarni harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa o'zbek tili imlo qoidasiga bo'ysundirganmiz so'zlarni. So'zlikda i yoki ye tovushlari o'zbekcha yo bilan va u tovushini belgilash uchun o'zbekcha u kiritilgan. Bu o'sha o'rganuvchilarga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Ya'ni ba'zilarda masalan ko'pchilikni telefonida deymizmi yo boshqa o'zbekcha u tovushi bo'lmasligi mumkin. Biz hozir keyboardlar, yangi o'zbek keyboardi nomi bilan yangi keyboardlar yaratilgan. Masalan ham kompyuter varianti bor, ham Android, ya'ni telefonlar uchun ham varianti bor. Hozir bemalol ham telefonda, ham kompyuterda u keyboardlarni topish mumkin, u keyboardlardan foydalanish mumkin. Ya'ni hozir yoshlarimiz, xususan yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda o'zlari, o'z xohishlari bilan bu keyboardlardan foydalanadi, bu keyboardlarni ishlatadi, o'sha EO'larni farqini o'zbekcha so'zlarda yo umuman o'zbekcha matnlarda uni rioyat qiladi. Ya'ni hozir o'zbek tili uchun ya'ni bu yangi bir yutuq desa bo'ladi buni. Chunki ko'cha bozorda ham agar bir matnni o'sha belgilar bilan ko'rsa, demak bu matn shu tilni bilmasam bu matn o'zbekcha ekan degan fikrni beradi. Ya'ni biz uchun biz bu mulkiyat hisoblanadi-da. Shu uchun men xursandman bu narsa. Hozir o'sha qilgan harakatimiz bundan 10 yil yoki 15 yil oldin qilgan harakatlarimiz bugun o'z joyiga tushgan. O'zbek tilida e bilan i'ni yoki o bilan u'ni ishtirok etgan so'zlar juda ko'p. Biz bu bilan farqlashga erishganmiz. Masalan, so'zi yoki so'z so'zi yoki masalan bir so'zi bir so'zi. Bularni imloda farqlash, matnda farqlash bu katta yutuq. Biz hozir o'zbekcha matnni o'sha mukammal talaffuziga erishganmiz. Shu so'zlikning boshidagi o'zbek tillarining yozuvdagi ifodasi qismida a, yga ham e'tibor qaratilgan. Nima uchun? Arab alifbosida asosan o'zbek tilidagi 6 unlini ifodalash uchun 4 belgi bor dedik. O tovushi bor. O tovushini ifodasi uchun arab yozuvida alifmat yo alifning o'zi agar o'rtada keladigan bo'lsa ifoda bo'ladi yoki i tovushini ifodasi uchun o'sha yo harfi yordamlashadi yo harfi xizmat qiladi. Keyin u tovushi uchun vav xizmat qiladi. Vav tovushi xizmat qiladi. Lekin e va o uchun hech qanday belgi yo'q. Bu narsa hech qanday yangilik emas. Bu narsani fors tilidan bu narsa bo'lgan. Masalan, fors tilida ch bor, p bor, bir xil j bor. Bular arab yozuvida bo'lmagan. Ular 7 8 yangi belgini tillari uchun qabul qilgan. Hozir endi oddiy bir narsaga aylanib qolgan. Chinonchi Navoiy o'sha eski davrdagi qo'l yozmalarni agar biz ko'radigan bo'lsak, p b bilan berilgan, ch jim shaklda yozilgan. Endi mana grammatika qismidan, ya'ni grammar qismidan kelishiklar va fe'l nisbatlarini o'rganmoqchi bo'lganlarga eng muhim nuqtalar qaysilar degan bo'lardingiz? Har bir til o'sha 3 asosda tovush birligi, so'zlar xazinasi va grammari yoki grammatik qoidalar. Bular asosiy narsa o'sha tilni o'sha mexanizmini tashkil beradi. Shuning uchun grammar eng asosiy narsa. Masalan, bitta tilga o'zbek tilini oladigan bo'lsak, bepoyon arabcha so'zlar kirgan, bepoyon fors tilidan o'zbek tiliga kirgan. Shuningdek, hozirgi kunda, hozirgi asrimizda Yevropa tillaridan so'zlar juda ko'p kirgan tilimizga. So'z tilni buzmaydi. So'z bu qaysi tildan kirsin, bu boylik hisoblanadi til uchun. Buzadigan narsa
o'sha grammatik qoida yo grammariy shakl hisoblanadi. Masalan, biz bahor so'zi bilan fasl so'zini oladigan bo'lsak, agar buni biz bahor fasli desak, bu bizning ma'lumimiz. Ya'ni bu o'zbekcha bo'ladi. Agar fasli bahor desa, bu forslarning moliga aylanib qoladi. Shuning uchun buni pashto tilida ham ikkala so'z ishlatiladi. Buni o'sha pashto tili grammari bilan agar buni ishlatadigan bo'lsak, bu pashto tili boyligi bo'ladi. Shuning uchun bu til uchun grammar juda muhim narsa, juda muhim narsa. Agar biz o'zbek tili grammariga keladigan bo'lsak, keyin grammar O'zbekistondagi adabiy til yo Afg'onistondagi adabiy til bu hech qanday grammar bo'yicha hech qanday farqi yo'q. O'sha kelishiklar, o'sha fe'l nisbatlari, o'sha sifatlarning grammatik holatlari hammasi bu ayni, hech qanday farqi yo'q. So'zdagi farqlar tabiiy, so'zdagi farqlar tabiiy bo'ladi. Ma'lum bir til bilan rabitada bo'lgan boshqa bir til tabiiyki undan so'z qabul qiladi, o'z tilidan so'z beradi. Lekin grammatik qonun qoidalar bu ikkala tilda ayni shaklda biz O'zbekistonda chiqqan bitta o'zbek tili grammatikasini, xo'p bu morfologiya bo'lsin, xo'p bu sintaks yoki nav bo'lsin, hech qanday farqi yo'q. Chunki shu kunda biz o'zimiz O'zbekistonda chiqqan o'sha darsliklar asosida biz dars beramiz universitetlarda yoki bilim yurtlarimizda o'zbek tili bo'yicha. Mana o'zingiz ham aytyapsiz, o'zbekcha so'zlarni arab imlosida yozishga oid qiyinchiliklar borasida shu haqda batafsilroq gapirib berasizmi? Qanday qiyinchiliklar yuzaga keldi? O'zbek tili arab tilidan farq qiladi. O'zbek tili boshqa oiladan, arab tili boshqa oiladan, shuningdek fors tili boshqa oiladan. Bular o'sha grammatik tabiati ham bir-biridan farq qiladi. Chunonchi turkiy o'zbek tili turkiy tillar oilasiga kiradi. Turkiy tillar asosan agglutinativ yoki iltisoqiy til deyiladi. Qo'shimchalar turli ma'nolarni ifoda qiladi. So'zlarning ma'nosini tayinlashga ham qo'shimchalar o'sha roli bor, rol o'ynaydi. Yoki grammatik ma'nolarni ifodalash uchun ham qo'shimchalar asosan naqsh o'ynaydi. Va qo'shimcha degani bir-biriga qo'shilib yoziladi. Ba'zan butun, masalan, bitta so'zga so'z yasovchi qo'shimcha, shakl yasovchi qo'shimcha, so'z o'zgartiruvchi qo'shimcha, ya'ni 3 ta 4 ta qo'shimcha bitta so'zga bir paytning o'zida qo'shilishi mumkin. Bu o'zbek tilini yo o'sha mazkur so'zni juda cho'zib yuboradi. Uni uzun bo'lib ketadi, buni yozish ham qiyin bo'ladi, ba'zan talaffuz ham qiyin bo'ladi. Buni qo'shib yozsa ham qiyin, shakl buziladi. Alohida yozsa odamlar o'qiyotganda uni qo'shimchalarini ham alohida urg'u bilan aytib, umuman so'zning ma'nosiga futur yetkazishi mumkin. Bunday holatlarni biz ko'p uchratganmiz. Masalan, kelmasligingni deganda, qarang, bir kel fe'liga nechta qo'shimcha qo'shildi, ya'ni muayyan ma'nolarni ifodalash uchun biz imlo masalasida qiynalganmiz bu narsalarda. Lekin bitta narsa bor, illoki buni hammasini qo'shib yozaylik degan qaror ham bu xato bu. Bizda keyboard masalasida yo umuman imlo masalasida sifr fosila degan bir imkoniyat bor. Biz qo'shimchalarni asosga fosila bermasdan qo'shib yak qo'shmaymiz, yaqin yozamiz. Bu degani, demak, bu shu mazkur so'zga tegishli. Shuning uchun odamlar buni bilgandan keyin shu uzun so'zni bitta urg'u bilan aytadi,